Xabaringiz bor 5-aprel kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida xalq ta'limi sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar natijadorligiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bu boradagi dolzarb masalalar muhokama qilinib, ustuvor vazifalar belgilab olindi. Pedagog kadrlarni yangi metodikalar asosida qayta tayyorlash bo'yicha umumdavlat loyihasini yo'lga qo'yish, har bir hududda milliy ta'lim markazlariga xorijiy mutaxassislarni jalb etgan holda o'qituvchilar malakasini oshirib borish kabi masalalar shular jumlasidan. Shu bilan birga maktablarda yoshlar tarbiyasi ma'naviyatini yuksaltirib borishga alohida e'tibor qaratildi. Maktablarni zamonaviy talablar asosida jihozlash haqida ham so'z yuritildi. Yana bir muhim jihat, umumta'lim muassasalari uchun direktorlikka tanlashda mutlaqo yangi tizim joriy etiladigan bo'ldi. Shuningdek, ta'lim sifatini oshirish, yuqori malakali kadrlar tayyorlash yuzasidan ham qator kompleks chora-tadbirlar belgilab berildi. Kecha hurmatli prezidentimiz boshchiligida bo'lib o'tgan selektorda asosiy urg'ulardan biri mana maktablardagi berilayotgan ta'lim sifati va shu bilan bir qatorda metodika masalasiga bag'ishlandi. Hozirgi kunda haqiqatan ham hech kimga sir emas, juda ko'p maktablarda o'qitish metodikalari juda ham eskirgan, muammolarga duch kelgan va bu borada katta ishlar qilinishi kerak va mana shu selektorda hurmatli prezidentimiz alohida bir yo'nalish ko'rsatib berdilar va topshiriqlar berdilar. U ham bo'lsa mana hozir 14 ta hududda joylashgan malaka oshirish markazlarini milliy ta'lim markazlari sifatida qayta tashkil etish va mana shu markazlar orqali eng ilg'or zamonaviy metodikalarni o'qituvchilarga berib borish masalasi topshiriq sifatida qo'yildi. Shu bilan bir qatorda yosh pedagog kadrlarni zamonaviy metodika ko'nikmasi bilan birato'la bitirishini ta'minlash maqsadida eng yirik oliy ta'lim muassasalaridan biri hisoblanmish Toshkent davlat pedagogika universitetini endilikda xalq ta'lim vaziri tarkibiga qo'shish topshirig'ini ham berdilar. Bu nima beradi bizga? Biz birinchi avvalambor bo'layotgan yangiliklarni to'g'ridan to'g'ri yetishib chiqayotgan yosh kadrlarga yetkazish mumkin bo'ladi va eng muhimi bitiruvchi kadrlarga endilikda kelajakda talablar ham oshib boryapti. Faqatgina diplom egasi bo'lib maktab ostonasiga qadam bosishga ruxsat berilmaydi. Endi bosqichma bosqich, mana birinchi bosqichda aniq va tabiiy fanlar mutaxassislari milliy sertifikatlash tizimidan o'tkazgandan so'nggina o'sha sertifikat egalariga ma'lum muayyan ustama bilan maktabda ishlash huquqi berilishi masalasi bo'lyapti. Navbatdagi bosqichlarda bu bitiruvchi kadrlarga qo'yiladigan sertifikatsiyalash talablari bo'ladi. Prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan selektor yig'ilishda aynan xalq ta'limi tizimida olib borilayotgan islohotlarga ta'lim sifatiga alohida e'tibor berildi. Aynan shu ta'lim sifatining yagona komponentlaridan biri sifatida kompyuter texnologiyalari bilan ta'minlash, 5,5 mingga yaqin kompyuter maktablarini ma'nan eskirgan kompyuterlarni bosqichma-bosqich almashtirish bo'yicha milliy dastur qabul qilish masalasi ko'rib chiqildi. Bugungi kunda demak maktab hayotiga IT kirib borayotganligi va maktab ta'limini avtomatlashtirishda turli biz tomonimizdan yaratilgan axborot tizimlari, axborot resurslarini maktab hayotidagi asosiy kundalik ehtiyojga aylanib borayotganligidan kelib chiqib, davlatimiz rahbarining topshiriqlaridan demak maktablar bundan buyoniga demak ikkita toifaga bo'linadi. Katta va kichik maktablarga. Kichik maktablarda demak internet tezligi kamida 40 megabit sekundga yetkazilishi va bunda katta maktablarda 100 megabit tezlikka yetkazilishi belgilandi. Endi yana shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, kuni kecha IT sohasini rivojlantirishga katta va muhim qadamlardan biri bo'ldi deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Bu 5,5 mingta kompyuter sinfini kelgusida demak prezidentimiz tomonidan demak respublika byudjetidan aniq 200 milliard, mahalliy byudjetlardan aniq 200 milliard mablag' ajratilishi va shu maktablarda kompyuter bilan ta'minlanishi belgilandi. Bu degani shu kelgusi yillar deganimiz bu 1 yil va 1,5 yil oralig'ida umumta'lim maktablariga yana 100 mingga yaqin kompyuter kirib boradi. Bu degani o'quvchilarimiz bir vaqtni o'zida hamma maktablarimizda shu internet masalasi yuqori tezlikda bo'ladi. Kuni kecha prezidentimiz boshchiligida o'tkazilgan video selektorda shunday topshiriq qo'ydilar. Xalq ta'limi tizimida o'qituvchilarning malakasini oshirishni umummilliy dasturi loyihasini ishlab chiqarish vazifasini topshirdilar. Darhaqiqat yosh avlodni biz o'ylagan darajadagi har tomonlama komil inson qilib yetishtirishdagi birinchi qurolimiz bu pedagoglar. Shunday ekan pedagoglarimizning o'zini bilim sohasi, ya'ni ularning malakasi, bilim berish darajasi biz o'ylagan darajada yuqorida bo'lishi kerak. O'qituvchilarning malakasini oshirishi juda ham muhim, chunki kundan-kunga yangilik, kundan-kunga yangi metodika, chunki bolalarimizning dunyoqarashi o'zgarib boradi.
kerak bo'lsa shunday o'quvchilarimiz borki, o'qituvchidan ko'ra dunyo qarashi yuqori, o'qituvchidan ko'ra bilimli bolalarimiz bor. Biz ana shu bolalarni tarbiya beradigan o'qituvchilarni tayyorlashimiz kerak. Bu sohada bizga har doim uzluksiz malaka oshirish juda ham katta yordam beradi. Umummilliy dastur loyihasi ishlab chiqilib yo'lga qo'yilsa, bu uzluksiz malaka oshirish tizimini yo'lga qo'yish degani. Agar o'qituvchi, har bir pedagog uzluksiz malakasini oshirib boradigan bo'lsa, demak, uzluksiz dunyo miqyosidagi voqeadan, dunyo miqyosidagi bilimdan, ta'lim sohasidagi yangiliklardan boxabar bo'ladi degani. Kuni kecha bo'lib o'tgan yig'ilishda muhtaram yurtdoshimiz xalq ta'limi tizimi dagi barcha umumta'lim maktablarida ta'lim sifat samaradorligini oshirish, uning moddiy texnik bazasini yanada takomillashtirish bilan bir qatorda juda katta bir e'tibor bilan aytib o'tdilarki, ma'naviy ma'rifiy sohadagi faoliyatimizni yanada takomillashtirish. Juda ham to'g'ri tanqid bildirildi. Mana bugungi kunda respublikamiz bo'ylab 15 mingdan ortiq ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari faoliyat olib borayotgan bo'lsa, haqiqatan ham mana shu tizimda faoliyat yuritayotgan bizni vakillarimiz bu savolni o'zlariga har birimiz berib o'tishimiz kerak. Aynan mana shu yig'ilish davomida amalga oshirishimiz lozim bo'lgan vazifalar ham belgilab berildi. Bir oy muddatda aynan alohida bir konsepsiya ishlab chiqilib, ijroga yo'naltirilishi, qolaversa mahalla fuqarolar yig'ini raislarini o'zini mahallasidagi eng namunali farzand tarbiyalayotgan ota-onaga alohida minnatdorlik xatlarini yuborishi va shu bilan birgalikda sovg'alar bilan ta'minlab berilishi bir motivatsiya, ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirishimizda bolalarimizdan bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishimiz uchun hamma shart-sharoitlarni bizga yaratib beryaptilar. Qolaversa mana shu korxona tashkilotlarini rahbarlarini, tuman hokimlarini, turli soha vakillarini, blogerlarni, san'atkorlarni, o'sha yozuvchilar uyushmalarini a'zolarini ta'lim muassasalariga biriktirib, farzandlarimiz bilan ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish bo'yicha ulardagi vatanparvarlik degan buyuk tushunchani, ulug' g'oyani singdirishga bizga ko'makdosh bo'lishi, bu ham bizning ishimizni yanada yengilroq bo'lishiga bizga bir ko'mak sifatida berilayotgan ekan, biz ham o'z navbatida aynan mana shu ma'naviy ma'rifiy ishlar sohasida faoliyat olib borayotgan barcha xodimlar bir-birimizdan eng sara ishlarimizni ommalashtirgan holda bir-birimiz bilan tajriba almashish orqali ham bir yoqadan bosh chiqarib, yelkama-yelka turib xizmat qilishimiz uchun zamin yaratadi. Prezidentimiz strategik vazifalarni qo'ydilar va ularning yechimlarini ham berdilar. Bular nima? Birinchi navbatda bugun maktabda ishlab turgan, mana Samarqand viloyatini oladigan bo'lsak, 57 mingdan ziyod o'qituvchilarning malakasini oshirish, ularning muayyan qismini qayta o'qitish, respublikada maktab o'qituvchilarining malaka oshirish tizimini isloq qilish, muallim tayyorlayotgan keyingi bosqichdagi tizim bor, bu pedagogika institutlari, ularda zamon talabiga javob berish, bir qator masalalar borki, yig'ilishda muhtaram prezidentimiz shu uchta blokni bir zanjirga bog'lab berdilar. Oliy ta'lim, oliy pedagogik ta'lim, o'qituvchilarning malakasini oshirish tizimi va maktabning o'zi. Jumladan Samarqand tajribasi deb nomlanadi. O'qituvchi maktabni ichidan o'zini tashkil qilyapmiz. Ya'ni har qaysi hududda, viloyatda 16 hudud bo'ladigan bo'lsa, har bir hududda juda yaxshi tajribaga, bilimga ega bo'lgan hamma fanlardan bo'lgan o'qituvchilarimiz bor. Biz ana shularni saralab oldik. Ular bugun mana 450 kishi. Bu trenerlarimiz malakasini oshirish talab qilingan o'qituvchilarimizga 5-6 oy mobaynida dars o'tadilar. Ma'lumlarni saviyasini ko'tarish bilan barobariga bu yangi metodikaga ham ularni o'rgatishimiz kerak, chunki bular asossekerlik bilan shu maktablarimizda shu yangi uslubiyat asosida bolalarga ta'lim tarbiya berish kerak. Biz muallimlar oldiga juda ham katta mas'uliyatli vazifalarni qo'ydilar, sababiki 28 yanvar kuni o'tkazilgan yig'ilishlarda najotimiz ta'limda, tarbiyada, ilmda degan g'oyani ilgari surgandilar. Bu yig'ilishda najot muallimda, najot ilmda, najot kelajakni quruvchi muallim degan fikrlarni ilgari surdilar. Yana bir ilgari surgan masala, 2022 sentyabr oyidan boshlab maktab direktorlariga ham sertifikat tizimini belgilash tizimini alohida aytib o'tdilar. Yana 2022 yilda ta'lim sohasiga berilgan e'tiborga qarab hokimlarga, tuman hokimlariga baho beriladigan yil bo'ldi deb alohida ta'kidlab o'tdilar. Bu ham albatta bugungi kunda hokimlarimizni maktablarga kirib borishgacha, maktablarda muammolarni o'rganib, ularni yechishgacha masalalarni ko'rishimiz mumkin. Yana bugungi kunda
maktablarimizda eng asosiy masala ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlariga alohida urg'u berib o'tdilar. Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlar o'zi namuna bo'lish kerak. Nafaqat maktabda, balkim oilada, ko'chada, mahallada ham o'zi namuna bo'lishligi kerakligini alohida ta'kidlab o'tdilar. Yana bundan tashqari bitiruvchilarimiz masalasi alohida ta'kidlab o'tdilar. Ya'ni kasb hunar olishlari kelajakda bitirayotgan bitiruvchilarimizni biron bir kasb hunar egallab chiqishlari alohida urg'u berdilar. Bu masalalarga ham jiddiy kirib borib, o'zimiz oldimizga juda ko'p dolzarb vazifalarni qo'yib oldik. Buni yil yakuniga qadar yurtboshimiz aytib o'tdi. Bu yil yakunini kutish emas. Oyma-oy o'zimizga tanqidiy ruhda hisobot tizimini qilib, har bir rahbar, rayon men boshliq, rayon mudiri, maktab direktori har birimiz bu berilgan topshiriqlarni vijdonan bajarishga va'da beramiz.